Nisbatan obunachilar, hozir biza Дружба damiz. Hozir biza sizlar bilan mana bu сороконожка lar egasini topamiz. Qani bo'lmasam ketdi. Assalomu alaykum. Бесспорт ga. Bo'lmaganmisiz? Ha, bir minutga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Siz Бесспорт ga obuna bo'lganmisiz? Obunachilar izlayapmiz hozir. Deganlaringiz jigarlar, obunachilar, ya'ni sizlarni topolmadik. O'sha sababli hozir boshqacha uslubga o'tamiz va mana shu sovg'alarni berib yuboramiz. Tezroq siz obuna bo'lib qo'ying. 4000 ta bo'lganimizda yana shunaqa o'yinlar o'ylab topamiz. Qani bo'lmasam ket. Hozir bularga anaqa qilamiz. Qarangizlar, Rich Sportga подписка bosishlaringiz kerak. Подписка bosganmisiz? Sovg'alarimiz bor-da. Aha. Sizniki bormi? Rich Sport, aha. Подписка endi bosdilar, lekin baribir ham beramiz. Давай. Подписка bosdilar. Keyin bularga yedirib beramiz. Rahmat. Bularga сороконожка beramiz. Rahmat. Ha? Ketdi.